Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz muxlislar. Munosabat va munozara dasturi bilan Kamina To'lqin Qorayev tag'in siz bilan yuzlashmoqdaman. G'oyibona bo'lsa-da. Demak, bugungi dasturimiz bir odam haqida. Qaysiki bu odam endi albatta har bir shaxsning o'zining ismi deganday, uni yuz ko'rinishi deganday bular hammasi sir saqlanishi kerak. Chunki demokratiya tamoyillari shuni talab qiladi. Shunga ko'ra men aytmoqchi emasman. U odam O'zbekiston Respublikasida bir yangi bir partiyani tuzish taraddudiga tushgan va ro'yxatdan o'tkaza olmayapti. Hattoki bir marta xat ham yubordi, qandaydir imzolar bilan nimaga haligi nima edi Adliya vazirligiga, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligiga maktub ham yubordi, isbotlab ham bera oldiki, maktub imzolar to'plab bo'lgan u maktubda kelib tushgan Adliya vazirligiga, ammo Adliya vazirligida yo'qolib qolgan qandaydir bir sirli sabablar bilan. Albatta endi Adliya vazirligi xohlamagan bo'lsa kerak bu partiyani ro'yxatdan o'tkazishni. Chunki u partiyani sir saqlayapman, nomini ham sir saqlayapman. Uni liderini ham sir saqlamoqdaman. Bu odam O'zbekiston Respublikasini o'zgartira oladigan, uni taraqqiyot yo'liga olib chiqa oladigan shaxs hisoblanadi. Ishoninglar gapimga. Masalan, xuddi o'sha shaxs, xo'p, Ivan Kuzmich deb ataylik yoki bo'lmasa Boltaboy Oshiq deb ataylik, keling mayli Boltaboy Oshiq bo'la qolsin. Boltaboy Oshiq, demak Boltaboy Oshiq agar bordi-yu O'zbekiston Respublikasida prezident bo'lib qolganday bo'lsa, bir yilning nari berisida O'zbekiston Shvetsariyadan ham o'tib ketadi, ishoninglar gapimga. Bu shaxs O'zbekistonda demokratiyaning ravnaqi uchun yaxshigina bir kaforat desak bo'ladi. Chunki O'zbekiston Respublikasida agar bordi-yu partiyaning rahbari, mana shu partiyaning atrofida xalq jipslashsa, hamma muammo hal bo'lib ketadi azizlar. Korrupsiya taqqa-taq to'xtaydi. Aytayotganim shaxs korrupsiyaga juda ham qarshi. Endi ma'lumoti oliy bo'lsa-da, ma'lumoti oliy ekan, professor ekan, shunaqa deb aytishyapti. Qanchalik yuksak bo'lmasin uning ma'lumoti, lekin korrupsiyaga qarshi u. Korrupsiya jinoyati tugashi kerak. Buni u korrupsiya endi bilasizlar qachon paydo bo'lgan, ishonmasanglar o'sha odamni o'zini topib undan so'rab ko'ringlar. O'zbekistondagi korrupsiya azizlar sovet davrida paydo bo'lgan. Bu sovet davrining mahsuli. Ishonmasanglar uni o'zidan so'ranglar. Taqsirimiz endi O'zbekiston Respublikasida prezident bo'lganday bo'lsa, mana shu jinoyat to'xtaydi. U kishi prezident bo'ldimi, ertasi kuni korrupsiya bo'lmaydi. Mamlakat rivojlanadi. Mamlakat juda ham rivojlanib ketadi, sanoat bo'ladi bunda. Masalan, endi qayerdandir bir investitsiyalar kelib qolishi mumkin O'zbekistonga. Bunga ishoninglar. Hattoki oddiygina ichimlik suvi ham yetishmayotgan mamlakatda sanoat rivojlanadi, sanoat bo'ladi. Aks holda uning liberal g'oyasi O'zbekistonda ishlamaydi. Chunki bilasizlar, liberal g'oyalar ishlashi uchun mamlakat sanoati rivojlangan bo'lishi kerak. Aks holda burjua diktaturasi o'rnatilmaydi. Burjua diktaturasi uchun rivojlangan sanoat kerak. Darvoqe, burjua diktaturasi nima degani? Burjua diktaturasini g'arb mamlakatlarida demokratiya deb atashadi.
proletariat diktaturasını ise G'arb mamlakatlarda bu diktatura deb atalinadi. Yakka shaxs bo'lsin, bu avtokrat bo'lsin, boshqa narsa bo'lsin, xullas yaxshi emas, juda yomon vaziyat. Burjua diktaturasi esa bu normal holat. Burjua diktaturasi sharoitida sizga gapirish imkonlari beriladi. Burjua diktaturasi sharoitida har qancha istasangiz tanqid qilishingiz mumkin, aytishingiz mumkin, nima istasangiz, ammo bular gapligicha qolib ketaveradi. Proletariat diktaturasi bo'lgan sovet davlatini eslanglar. Kremlga bittagina xat yozsangiz, butun shaharni og'dirib-tuntirib tashlashardi kelib. Uni o'rganib chiqadi, muammoni, masalani hal qiladi. Bu proletariat diktaturasi edi. Endi bilmaydiganlar uchun burjuaziya bilan proletariat nimasi bilan farq qiladi? Men tez-tez yozib turaman. Proletariat burjuaziyasiz yashay oladi, ammo burjuaziya proletariatsiz yashay olmaydi. Gap shundaki, proletariat bu o'z mehnat kuchini sotib kun ko'radiganlar, ya'ni ishchilardir, dehqonlardir, keyin deylik, umuman boylik to'play olmaydiganlar. Proletariat diktaturasida davlat tepasida mana shu ishchi dehqonlar sinfi turadi. Bu sovet davri edi, shunaqa edi. A burjua diktaturasida esa kapitalistlar, boy zodagonlar, o'shalar ular endi hokimiyat tepasida turmaydi, to'g'ridan to'g'rini ayta olmaymiz, ammo hokimiyatni saylashda ular ishtirok etishadi, o'zlarining mablag'lari bilan deylik, qaysidir bir siyosatchiga bir PR-gadir, qaysidir bir siyosatchini o'shanga mablag' yotqizishadi. Va haligi siyosatchi hokimiyatga kelgandan so'ng bu premier minister bo'lishi mumkin, masalan Britaniyadagi kabi yoki Amerika Qo'shma Shtatlaridagi kabi prezident bo'lishi mumkin. Undan so'ng ayni o'sha burjuaziya o'ziga kerakli bo'lgan qonunlarni ilgari surishni talab qila boshlaydi. O'sha o'zlari ko'mak bergan ana o'sha nomzoddan, chunki u endi hokimiyat tepasida. Mana shu jihatlar bilan farq qiladi. Burjua diktaturasida hech qachon hokimiyat oddiy xalqning manfaatini ko'zlamaydi. Oddiy xalq uchun, masalan ishchidir, dehqondir, boshqadir, ishsizdir, ular uchun bo'lmaydi. Odam albatta bunda boy bo'lib olish kerak, boylikni qayerdan olish bu uning ishi. Kimni aldab olasan, qayerdan to'playsan, qanaqa mug'ambirliklar qilasan. Masalan O'zbekistondagi Ahmad Boy deylikda, Ahmad Boy qamab yuborishdi. Agar u bordi-yu, Yevropada yashaganida edi, biroq uni mushugini pish demasdi. Chunki u o'zining yo'lini qilyapti. Har bir odam esa yo'qotgan pul uchun o'zi javobgar, o'zi mas'ul. Mana shu tomonlari bor burjua diktaturasining. Aynan mana shu burjua diktaturasining g'oyalarini hamma vaqt liberallar ilgari suradi. Masalan, men o'zimni bir qancha ko'rsatuvlarimda ta'kidlab o'tdim. Haligi nazarda tutayotganim o'sha Boltaboy Ochiq. Bir sotsial demokratlar partiyasini tuzmoqchi. Boltaboy Ochiq liderligi ostida. Ammo uni ko'tarib yurgan g'oyalar liberal g'oyalar. Boltaboy Ochiqni mana shu jihatidan men nojiddiy deb qabul qildim. Nojiddiy deb aytayapman sizlarga. Boltaboy Ochiq sotsial demokrat deylik. Endi sotsial demokratiya nima, burjuaziya nima, bu liberal nima, liberal g'oyalar nima, buni o'zlaringiz o'rganib ko'rishingiz mumkin yaxshigina. Etalon bo'lgan, ko'pgina mamlakatlar uchun etalon bo'lgan g'oyalar bu kommunizm bilan liberalizm g'oyalari. Kommunistlar partiyasi tushunarlik.
ko'pchiligimiz bilamiz, o'sha damda tug'ilib o'sganlar bu ishchi dehqonlar manfaatini ko'zlaydigan partiya. Unda liberal g'oyalarga o'rin bo'lmaydi. O yerda burjuaziya manfaatlari degan narsa yo'q, faqat xalq manfaatlari ko'zlanilardi. Liberallarda esa faqat burjua manfaatlari ko'zlaniladi asosan. O'sha burjuaziyadan ortgani xalqqa berilishi mumkin. Qandaydir sotsial programmalar asosida oddiy xalqqa nimadir beriladi, ish qilib, itga suyak tashlaganday qilib. Endi yana bir narsaga e'tibor beraylik-da, sotsial demokratiya nima? Sotsial demokratiya bu liberallar bilan kommunistlarning naqd markazi, o'rtasi bu. Deylik, sotsial demokrat kapitalistlarga tomon qayishib ketayotgandi. U kommunistlar tomonidan zarba yeydi. Oddiy proletariat tomonidan zarba yeydi. Agar bordi-yu bu tomonga qayrilib ketib qolsa, proletariat tomonga u burjuaziya tomonidan zarba yeydi. Mana shu o'rtadagi siyosat, o'rtada til topishish degan siyosat. Bu qanday juda ham bir yaxshi g'oya deb bilaman buni. Sotsial demokratiya. Sotsial demokrat proletariat bilan burjuaziya orasida bir kelishuvni olib boradi. Masalan, sotsial demokratlar ilgari suradigan g'oyalar bo'yicha mamlakatdagi qashshoq aholining qashshoq qismi soliqlardan ozod etilishi kerak. Yoki soliqlar qandaydir nisbiy bir mizir darajada bo'lishi kerak. Ular ko'p soliq to'lamaydi. Burjuaziyada esa bunaqa emas, liberallar g'oyasida. Kamida yashayotgan Shvetsiyada sotsial-demokratlar partiyasi hukmronlik qiladi. Bu yerda sotsial-demokratlar hokimiyat tepasidagi asosiy kuchni tashkil, asosiy g'oyani tashkil etyapti va shunga ko'ra tirikchiliklar, hayot davom etyapti. Men Kamina endi nimani Boltaboy oshiqni birozgina tanqid qilganim sababi uni nojiddiy deganim, u sotsial demokratman deb liberal g'oyani ilgari surayotgani. Endi Boltaboy oshiq nimalar qilayotganligini ilgarigi lavhalar, ba'zi lavhalarimizda, endi bu sirk-ku axir, u kishini fosh qilish mumkin emas. Boltaboy oshiq hattoki jurnalistlarga uchraydi, jurnalistlarni tanlab oladi va ularga ko'rsatmalar beradi. Qanday savollar berish lozim? Qanday savollar? Masalan, korrupsiya haqida, boshqasidir. Oldindan belgilab beradi. Bu narsa isbotini topdi. To'g'ri, ba'zi odamlar bilan deylik, Buxoroda yashayotgan bir odam nogiron ekan. U bilan kelishmay turib gaplashgan bo'lsa, ehtimol shundaydir. Balki kelishgandir ham. Buni men bilmayman, nima bo'lganligini. Menga biroq hisobot bergani yo'q. Aytiladigan gaplarda esa yo'q, unday qilganimiz yo'q, mana bunday qilganmiz va hokazo qasam ichamiz ham bo'lib qolishi mumkin. Ammo bular ishonarli emas. Rang ko'r, hol so'r deganlardek, hamma narsani faoliyatning o'zi ko'rsatib beradi-da. Qanday faoliyat olib boryapti ma'lum bir shaxs. Shunga ko'ra kelib chiqadi. Boltaboy oshiq o'zining olib borayotgan dasturlarida o'zining intervyularida masalan Surxondaryodagi bitta bloger, masalan Mamatqul Pirmatqulov. Endi obrazni qilib aytayapman, chunki mumkin emas buni aytish. Bu sir saqlanadi. Taqiqlanadigan narsalar. Xuddi ana shu blogerning bu xuddi o'sha blogerning
kelimeli şartlı ravişte. Dereza blogu da, dereza. İntervü verip duradı. Bizge tankıtlar gerek deydi. Tankıtlar. Tankıtlar kança köp bolsa şunça yakşı. Ama tankıt kılgan adamlar neyse, devorga tıraşlanan kaytmaydı. Eğer bu orduya hakimiyete kip olsa. Hala hakimiyette turmay durup, bazı bir şahslarını, mesela Kamina'nı, endi ben Tolgun Qorayev'im ama özümünü, isim familiyamını aittiğinler de bir önceye dava kılmayayım ben. Çünkü özüm için, özümge özüm karşı çıkmayayım ben ki. Hakaratke oladı. Hakaratke oladı. Baltabay aşıkının, özünün trolları var. Onlar ayavsız sokuşadı, ayavsız. İşanıyla bu sokuşlardan kemine uttum. Kudum ana şu hakaratlar, hamakatlardan Moskva'da yaşaydıgan yana bir blogger Şakır Musayev ham uttu. Ot yürekler insan kulları taşkilatının reisası Mutabat Tojiboyeva ham uttu. Ote yaptı ya, ote yapmız ham. Hakaratlar üstü kol yapmız. Bizni haqoratlardan himoya qiladigan hech qanday blog yoki hech qanday portal yo'q. Sharhlar deb yoziladigan joylarga istagancha yozishadi, istagancha hamoqat qilishadi. Hattoki ota-onalarimiz ham, bobo-kalonlarimiz, bolalarimiz, oila a'zolarimiz ham qolmay, hammasini bir boshdan chiqirib o'tkazadi. Bu endi o'sha Baltaboy oshiqining trollari. Baltaboy oshiq trollardan juda yaxshi foydalanyapti. Trollar nimasidan, xizmatidan. Shundan kelib chiqib bir mana bu videoni tayyorlayapman. Ko'rib turganlaringizdek, Baltaboy oshiqning kimligini oshkor qilmadim. Keyin uni programmalariga birozgina oydinlik kiritib berdim. Va o'ylaymanki, bu sizlarga manzur keladi. Chunki YouTube portalining ham barcha talablarga amal qilyapman. Shaxsning ismini, shaxsning yuzini sir saqlayapman va albatta deraza deb nomlangan haligini ko'rsatmayapman. U yerda chiqqan xabarlarni xullas kalom sih ham kuymadi, kabob ham. Hayır, hozircha kelgusida davom etamiz yana.